Facebook, Instagram, ijtimoiy tarmog'i va Telegram kanallardan tilla taqinchoqlarni xarid qilishda ehtiyot bo'ling. Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti kiberxavfsizlik markazi mutaxassislari fuqarolarni ogohlikka chaqirmoqda. Sababi shu kunlarda internet orqali tilla buyum sotishni taklif qilayotgan soxta sotuvchilar ko'paygan. İçki işler organlariga Toshkent shahri Sergeli tumanida yashovchi fuqaro murojaat qilgan. Murojaat mazmuni Telegram kanali orqali tilla buyumlarini sotib olmoqchi bo'lib, o'ziga yoqqan tilla buyumlarini noma'lum shaxs bilan savdo qilib, boshlanish to'lov sifatida 3 million 200 mingdan ortiq pul mablag'larini unga o'tkazib bergan. Shundan so'ng Telegram kanalidagi sotuvchi xaridor fuqaro bilan yozishmalarini o'chirib tashlab, u bilan aloqalarini uzgan. Ushbu murojaat biz tomonimizdan o'rganib chiqildi. Unga ko'ra olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida ushbu jinoyatni sodir etgan shaxs Buxoro viloyatida yashovchi fuqaro ekanligi aniqlandi. Unga nisbatan jinoyat ishi doirasida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi bilan ayblov e'lon qilindi. Mana bu uzuk tilla. Bu kabi taqinchoqlarni tilla buyumlar do'konidan yoki onlayn xarid qilish mumkin. Aslida internet orqali nimadir sotish yoki sotib olish har ikki tomon uchun juda qulay. Faqat bu ishonchli bo'lgan taqdirdagina. Sababi aynan tilla buyumlarning onlayn savdosi ortidan jabrlanayotgan xaridorlar soni kun sayin ortib bormoqda. So'nggi paytlarda bu ro'yxatning boshida tilla buyumlarga o'ch ayol-qizlar turibdi. Yana bir holatda Toshkent shahrida yashovchi fuqaro bizga murojaat qilib, Telegram guruhlar orqali kreditga tilla taqinchoq olmoqchi bo'lib, boshlanish to'lovini qilgandan so'ng aldanib qolganligini bildirgan. Bu holat bo'yicha ham olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida ushbu firibgarlik jinoyatini sodir etgan shaxs yuqorida qayd etilgan Buxoro viloyatida yashovchi shaxs ekanligi aniqlanib, unga nisbatan qonuniy chora ko'rildi. Firibgarlar ijtimoiy tarmoqlar orqali tilla buyumlarni sotishni taklif qilayotganda asosan ikki xil usuldan foydalanmoqda. Birinchi navbatda ular kredit asosida yoki bo'lib to'lash asosida takliflar bildiradi va tilla buyumlarni boshlang'ich to'lovini qilishingiz va ular pochta yoki yo'lovchi transportlar orqali yetkazib berishlarini ma'lum qilishadi. Va fuqarolarimizda boshlang'ich to'lov sifatida ma'lum bir miqdorda pulni o'zlarining hisob raqamlariga tashlab olishadi. Shundan so'ng esa xaridor va firibgar o'rtasida aloqalar uziladi va Telegram yoki ijtimoiy tarmoqlarga yozishmalar hammasi uchib tashlanadi. Ikkinchi sxemasi esa kredit asosida bo'lib to'lashni tilla buyumlarni taklif qilib, boshlang'ich to'lovni to'lashingiz va uni 12 oy yoki 24 oy davomida bo'lib to'lashingizni taklif qilishadi va boshlang'ich to'lovni qilishingiz bilan xuddi shunday barcha yozishmalar va izlar yo'qotilgan holda xaridor firibgar o'rtasidagi aloqalar uziladi. Ijtimoiy tarmoqlar orqali fuqarolarning pullarini aldab, firibgarlik yo'li bilan talon-taroj qilish kabi harakatlar qonunchilikka binoan jinoiy javobgarlikka sabab bo'ladi. Ijtimoiy tarmoqdagi ushbu munosabatlar firibgarlik jinoyati bilan jinoiy javobgarlikka tortiladi. Jinoyat kodeksi 168-modda 3-qismida axborot tizimidan, shu jumladan axborot texnologiyalari vositalaridan foydalanib sodir etilganda og'irlashtiruvchi holat sifatida jinoiy javobgarlikka tortiladi. Bunda jinoyat sodir etgan shaxsga nisbatan 5 yildan 8 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi belgilangan.